assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz bugungi darsimiz дательный падеж darslarimiz ma'qul kelayotgan bo'lsa albatta bizning kanalimizga obuna bo'ling va like tugmachasini bosishni unutib qo'ymang demak bugungi bizning mavzuyimiz дательный padej bugungi mavzudan quyidagi ma'lumotlarni bilib olamiz дательный padej qanday padej дательный padej savollari дательный padej predloglari gaplarda дательный padejga tegishli otlarni topish demak дательный padej o'zbek tilida ga qo'shimchasini beradi datельный padej kosvenniy padyej hisoblanadi

a ya harflari bilan tugagan otlar kiradi bu so'zlarni дательный paдеjga kimga yoki nimaga so'rog'iga qo'yganimizda y оkonchaniyasini beradi masalan papa pape dada dadamga mama mame ona onamga dяdя dyade tog'a tog'amga

yoki ne bo ne bu bo'ladi uchinchi склени bu barcha yumshatish belgisi bilan tugagan женский roddagi otlar bu otlarni дательный padyejga qo'yganimizda yumshatish belgisi i harfiga aylanib ketadi docheri myshi va hokazo demak hozirgi o'tganlarimizni mustahkamlab olamiz quyidagi vazifada pedagog zadal задание studentu o'qituvchi talabaga vazifa berdi bu yerda talabaga studentu so'rog'i kimu kimga talabaga student undosh harf bilan tugayotgan нулевой окончание ega bo'lgan мужской родdagi ot bo'lganligi uchun ya'ni ikkinchi клонени tegishli bo'lganligi uchun uning окончанiyasi u harfi bo'ladi парусу необходим ветер yelkanga shamol zarur nimaga yelkanga parus bu yerda нулевой окончанияga ega bo'lgan ikkinchi склоненияg tegishli ot hisoblanadi shuning uchun u u qo'shimchasini oladi keyingi gapimiz ученики обратились к учителю o'quvchilar o'qituvchiga murojaat qilishdi k кому kimga uchitelyu keyingi gapimiz devochka prishivayet pugovitsu к кофте qizcha tugmani ko'ylagiga tikyapti к чему к кофте bu yerda kofta a harfi bilan tugagan birinchi склоненияdagi ot hisoblanganligi uchun u дательный падежda y bo'lib ketadi sanjar kupil sestre platok sanjar opasiga rumol olib berdi komu kimga opasiga сестре гномик подошел к камню к чему к камню bugungi дательный barchaga tushunarli deb o'ylayman darslarimiz ma'qul kelayotgan bo'lsa albatta bizning youtube kanalimizga a'zo bo'lish esingizdan chiqmasin e'tibor uchun rahmat sog' salomat bo'ling